Bizga faiz kiritgan bu kechamizning qahramoni ajobir jonla va sohibi Mahmud Jonchilovga shorinda alohida minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Soz sehri hech qachon so'lmasin. Boshinglar to'ydan chiqmasin deb niyat qilib qolamiz. Muhammad Ali tug'ilding oila quvonchga to'ldi, uylarga yoqildi yorug' shamchiroq. Yuzingga lablardan ilk bo'lsa qo'ndi, ko'ngil armonlari chekindi yiroq. Men bugün otangni bir armoni ko'rdim, u menga quvonchidan toli yor dedi. Uyga kel, hazilmas to'y qilmoqchiman. To'yimning boisi farzand bor dedi. Tezda ulg'ayib, voyaga yetib, otangning ishongan tog'i bo'l butam, xazonni bilmasin muring hech qachon. Onangning ishongani bog'i bo'l butam. Yana bir bor etolmas xonadoniga, xonadon sohibi sohiblariga o'g'il to'ylari, nabira to'ylari muborak bo'lsin. Alloh muborak yana avvalambor rost bo'lsin. Bugun etolmas xonadonda endi sizlar qo'shaloq to'y, qo'shaloq shodina desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Sababi bugun to'y bola Muhammad Ali'ni nafaqat xatna to'ylari qolaversa 26 mart sanasida tavallik topgan kunlari ekan azizlar. Bitta guldir rostmi doimiy olqishlar rostsa. Olqishlab qo'yamiz. Go'yo olam cho'mlar nurga, oy ham kular jozibali tun, hamma narsa yaqin yurakka, chunki bugun sen tug'ilgan kun. Muhammad Ali'ni bugun xatna to'ylari qolaversa tug'ilgan kunlari, tavallik topgan kunlari bilan chin qalbdan samimi muborakbod qilaman. Ilohim, mana shu jajji o'g'lonimizni yoshlari ulug', qadamlari qutlug', yuzlari yorug' bo'lsin deb Allohdan niyat qilib qolamiz. Kechamiz azizlar chiroyli qilib tabrik so'zlari Delisfol bilan davom etgani holda il qaldirg'och tabrik uchun so'zni davramiz aziz mehmoni, elimiz, yurtimiz ardoqlagan ajoyib insoni, baxti bor, baxtiyor insoni, eng asosiysi samimiy inson Ilhomjon akamiz Karimovni davramiz markaziga taklif qilib qolamiz. Shuhrat topilganda davlat yarashar, e'tibor ham ezos, hurmat yarashar, salobat yarashar, savlat yarashar, inson o'zligidan tolmasa agar. Ilohim, Ilhomjon aka o'zingiz doimo o'zingiz bilan bo'lsin. To'ylar sizga muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum rais bo'y. Rahmat siz berganingiz uchun. Assalomu alaykum davramiz qatnashchilari. Mana bugun bu ajoyib koshonada qishlog'imizdagi mahallamizdagi eng yaxshi bir namunali oilalardan ukamiz Nizomjonning jiyanimiz Quvondiqjonning xonadonida ajoyib kechani ishtirokchisi bo'lib turibmiz. Quvondiqjonning farzandi Muhammad Ali'ning bugun qo'shaloq bayrami, ham xatna to'yi, ham tug'ilgan kuni ekan. Mana shu qutlug ayyom bilan bu katta oilani, farzandlarini yaxshi kuni bilan o'z nomidan, oila a'zolarim nomidan, qolaversa tumanimizning yo'lchilari nomidan, ko'chamizning yigitlari nomidan qizg'in tabriklayman. Mana bu jiyanchamiz o'sib ulg'aysin, ota-onasi, momo-buvalariga xizmat etadigan ajoyib inson bo'lib yetishsin. Keyingi to'ylarida, baxt to'ylarida, diplom to'ylarida ham shu bundan ham kattaroq davra qilib Nizomjon bilan Quvondiqjon hammamizni chaqirib haq beraversin, bizlar qatnashib boraveraylik. Hammani xonadonda shunday yaxshi kunlar bo'lsin. Yana bir marta Nizomjon bugungi yaxshi kun bilan tabriklayman. Boshlovchi sizga ham, ishlaringizga, ijodingizga omad. Mana shu yuzlab minglab to'ylari shunday chiroyli qilib o'tkazib boraverishda sizga omad tilayman. Mahmudjon ham ijodiga baraka bersin. Katta katta to'ylarimizni, yuzlab minglab to'ylarimizni shu chiroyli qilib olaverasizlar. Rahmat xizmatlaringiz uchun. Rahmat. Ilhomjon aka salomat bo'ling. Aziz boshingiz zamon bo'lsin. Siz aytgan go'zal niyatlar, samimiy tilaklar o'ziga ham yo'ldosh bo'lsin. Sizni xonadoningizda mana shu bugungidek chiroyli, go'zal to'ylar bo'lishini yaratgan Allohdan tilab qolamiz. Men sizlarga niyatlardimi? Uzoq umrlar mana. Allohdan farzand degan kalima nurlar mana. Erkakning cho'ntagiga xut barakatlar mana. Uydagi farzandiga to'y marakatlar mana. Ayolning qalbi go'zali, go'zal yuraklar mana. Har bayram to'yda zir bir tilak tilar mana. Tilagimiz azizlar avvalambor hammamiz sog' bo'lalik. Albatta sog'lik bo'lsa
tinchlik bo'lsa, qolgan hamma narsa kelishi mumkin. Qolgan hamma narsani yaratishi mumkin. Navbatdagi chiroyli go'zal niyatlarini endi xonadon sohibi Quvondiq jonni tog'ajonlari nomidan. Endi turkmanchasiga aytadigan doilari Shomrod amakimizni bitta guldiros olqishini ayamaysizlar davramizga taklif qilib qolamiz. Endi xonadon sohibi Nizom akamizni ham taklif qilamiz. Yaqinroq kelasiz endi. Bir chiroyli bir sarpolar bor ekan Nizom akamizga talgani. Assalomu alaykum muzaffaqdan kelgan mehmonlar, roza ramazonlar, akalar, opalar. Hayit bayramlaringiz, roza ramazoningiz hammalaringiz tabriklayman. Mana bugun jonimiz Quvondiq o'g'ilchasi Muhammadjonning sunnat to'yida ham kuyovimiz ham singlimizning yubiley to'ylar ekan. Chin qalbimdan oila nomimdan tabriklayman. Mana shu baxt to'yida jiyanchamizga baxt to'ylar shunday dastxon yozib haq bersin. Men o'zimiz oilam bilan sarfayim. Kiyim Nizomjonga bir chopon kiygizaman. Olib kel. Olgilay. Olgiy tez bo'l. Jay. Tez bo'l. Ma. Rahmat salomat bo'ling endi. Sozini do'stlarimiz ham yordam berib turadilar. Bugun xonadon sohibi Nizomjon akamizga atalgan bir chiroyli sarpolar bor ekan. Sarpolar kelgunlariga qadar davramiz markaziga o'zlarining halol xizmatlari bilan qator yillar davomida ertamas zegalari bo'lgani, yosh avlodga ta'lim tarbiya berib kelayotgani ustozimiz Oygul opamizni bitta guldiros olqishini ayamaysizlar davramiz markaziga taklif qilib qolamiz. Ustoz davraga yaqinroq kelasiz endi. Agar shoir bo'lsam, bersizlar qalami ilk bor ayol uchun yozardim g'azali. Onamiz, singlimiz, sevar yorimiz dunyoda shulardan ham bormikan go'zal dedi. Oygul opamizni ustozimizni davramiz markaziga taklif qilamiz. Ustoz bormisiz davrada? Davraga yaqinroq kelasiz endi. Azizlar yoshlarga ko'rsatilgan ko'mak bular uchun imkoniyat kalitlaridir. Yoshlarga ustozlar tomonidan qanchalik yo'l ochilsa, bular shunchalik izlanadi, o'qiydi hamda bilim oladi. Ustozimiz mana davramizda ko'rinish berdi, davraga yaqinroq kelasiz endi ustoz. Nizomjon akamizga olingan bir chiroyli sarflarni qabul qilib olasiz endi. Yurtim sani himmatlaring ko'p, hikmati bor har bir satrning, har uyda bir tug'ilsin inson yaratganning o'zi asrasini. Boshin silab yoshi qarilsin, chinordayin shohi novdasini, belini bog'lab mart insonlarini yaratganning o'zi asrasin. Nizom aka sarflar muborak bo'lsin, to'llar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarga kiyib yurishni Alloh ko'p yillar nasib etgan bo'lsin. Ustozimiz taklif qilamiz, ustoz davriga yaqinroq kelasiz endi. To'ylar sizga muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Endi to'y bola Muhammad Alini yana bir bobojonisi Sobitjon akamizni ham taklif qilamiz. Sobitjon akamizga ham olingan bir chiroyli sarpolari bor ekan. Marhamat sozinda do'stlarimiz ham yordam berib turadilar. Sobitjon akamizni ham davramizga taklif qilib qolamiz. Endi xonadon sohibi Quvondiq joni ham bir sarpolari bor ekan. Padar buzuk boriga qolaversa qaynotasiga muborak bo'lsin sarflar. To'nlar muborak bo'lsin. Qani sarflar? Nizomaga davraga yaqinroq kelasiz. Endi xonadon sohibi Quvondiqjon nomidan olingan padar buzdikvori otajoniga Nizom akamizga bir sarflar bor ekan, qabul qilib olasiz endi. Men bulutni oq deb yuribman, yuragingiz buncha oq ota, dunyosida o'ynab yuribman, ko'nglim mangu yashil bog' ota, yolg'onlarga o'rgatmagansiz, haqni izlab dilim dog' ota, rostin aytib qo'ydim barbar yuragimda ming yamoq ota, qaytkim kelar qishloqqa butkul buncha og'ir yashamoq ota, artolsaydim etigingizni yer qattiq-u ko'kiroq ota, o'pib yashar oyog'ingizni
Tuproq mendan baxtliroq ota. To'ylar, to'nlar muborak bo'lsin deb qolamiz. Endi davramizni salgina kengroq olamiz. Davramizda chiroyli bir taklif tushdiki, endi o'zimizni, o'zbekimizni milliy bir qadriyatlarimizga, urf-odatlarimizga sodiq qolgan holda to'y bola Muhammad Ali'ga ham bir sarflari bor ekan. Sarflarini endi bobojonlari, Nizom bobosi, Sobit bobolari kiygizib qo'ydilar. To'y bola davramizga taklif qilib qolamiz. Muhammad Ali'ni. Yani Mahmudjon Oshiribdan chiroyli qo'shiqlarni kutib qolamiz. To'y bolani ham davramizga raqs kerak deb qolamiz. Marhamat. Shoshmang. Shoniyoz bobo. Keling marhamat. Bir chiroyli qilib duo qilasiz mana shu to'y bolamiz sizga o'xshab. Kelajakda piri badavlat bo'lsin deb. Assalomu alaykum. Uzoqdan yaqindan kelgan mehmonlar, mezmonlar. Mana shu to'yning baxtiyor qatnashchilari. Mana bu jiyanimiz ham. Qo'rqizmi? Yaxshi o'tsin, ulg'aysin, o'qisin.
ota-onasi mama buvalarining izidan borib elimizda yurtimizda vatanimizga kerakli yaxshi kadr bo'lib yetishsin. Shuni katta-katta baxt to'ylarimda qatnashishamiz Alloh nasib etgan bo'lsin. Har yigitning toponi to'ydan chiqmasin ana shunday nevara to'ylariga Alloh o'zi yetkazsin. Rahmat balam. Katta yigit bo'l. Ha, qo'rqma, o'zimizning yigitlar bularam sen o'xshagan. Rahmat, salomat bo'ling. Marhamat.
kaşımda, kaşımda, kaşımda. Neler neler geçti yine başımdan. Arzularım akıp gitti yaşımdan. İçim içim yanar ötse kaşımdan. Kaşımdan, kaşımdan, kaşımdan. Ayırdılar canım seni benden. Ne yamanlık gördüler ki benden. Ayrılık mı azabı ya Allah. Yaman eken bağrımı dilgenler. Ayırdılar canım seni benden. Ne yamanlık gördüler ki benden. Ayrılık mı azabı ya Allah.
حبیبی تو شبی من تاریکی با من باشی عشقم دنیا رو من دیکی با یاد تو هر شب خاصی بود نویستم خاصی تو بر قلبم حالی عزیزم جگری من اصل من این شبی بیو بسای من دنیای من دلبر من مختب خوشگل شبهای من جگری من اصل من این شبی بیو بسای من دنیای من دلبر من مختب خوشگل شبهای من من به تو عادت کردم رفتی من پیش خدا از تو شکایت کردم کسی شدی تو دفترم هر شب تو را میخونم تو به من خال دادی گفتی که با هم میمونم جگر من اصل من این شبی بیا بسای من دنیای من دلبر من مکتبی خوشگل شبهای من جگر من اصل من این شبی بیا بسای من دنیای من دلبر من مکتبی خوشگل شبهای من شبی من خالی که با من باشی عشقم دنیا را من دیکی با یاد تو هر شب خاصی بود نویستم خاصی تو بر قلبم حالی عزیزم جگر من اصل من این شبی بیا بسای من دنیای من دلبر من مختب خوشگل شبهای من جگر من اصل من این شبی بیا بسای من دنیای من دلبر من مختب خوشگل شبهای من Yeah.
ana göz gelmeri, ana göz gelmeri. Rahmat, Mahmudjon salomat bo'ling. Mana shunday chiroyli ovozingiz bilan davlar mehmon bo'ldi deb qolaman. San'atingizda, ijodingizda bundan keyin yuksak yuksak parvozlar tilab qolamiz. Eng yaxshi rusumdir sunnat to'y ham farzandga ochilar yangi bir olami. Farzandning qulini halollash farzdir, ota-ona bo'ynidagi bir qarzdir. Kam bo'lmaymiz elga qarab to'y qilsak, o'zimizni elimizga el bilsak, topganing buyursin to'yga deydi eli, sendan oldin to'y g'amin edi eli. Kechamizni chiroyli qilib tabrik so'zlari. Dilis holidan davom etgan holda navbatdagi chiroyli go'zal niyatlarini o'zlarining halol xizmatlari bilan qator yillar davomida tuman xalq ta'limida samarali mehnat qilib kelayotgan ustozimiz Oygul opamiz Oqqivani bitta guldirosma doimiy olqishini ayamaysa davramiz markaziga taklif qilib qolamiz. Ustoz davraga yaqinroq kelasiz endi. Ustoz keling. Avvalambor assalomu alaykum, to'ylaringiz sizga muborak bo'lsin, bayramlar muborak bo'lsin deb qolamiz. Tilagim tillodan bo'lsin taxtingiz, hamisha hamma vaqt kulsin baxtingiz. Oila deb atalmish nurli qo'rg'onda porlasin doimo hayot shamingiz. Farzandlar kamolin ko'rib yashangiz, yoringiz jamolin ko'rib yashangiz. Uyingiz nurini nurga to'ldirgan uzoq umr ko'rsin ota-onalar. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar va aziz mezbonlar. Mana bugun bugi davraga xush kelibsizlar hammalaringiz. Nizoming birinchi nevarachasi, Quvondiqning o'g'ilchasining sunnat to'yi munosabati bilan yig'ilgan ekanmiz. Men bu ikkala yoshga avvalam sizlarga uzoq umr, sihat-salomatlik tilayman. O'g'ilchalaringizning umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim katta bo'lib amakilarga o'xshab katta-katta inislarda o'qishni Alloh miyassar etsin. Ilohim mana shu qadamlari qutlug' bo'lib ketiga ulashib ketsin. Farzandlar tez-tez shunday sunnat to'ylarida o'tirish Alloh nasib etsin. Mana bu yerda ikkita yana o'qiydigan studentlarimiz, talabalarimiz bor. Men shu ikkala talabaga ham kuch, quvvat, omad tilayman o'qishlarida. Nimaki niyat qilgan bo'lsalar, Ilohim shu niyatlarga erishib yursinlar. Chet ellarga chiqish Alloh nasibi ro'zaylasin. Nizom sana, Gulchehra sizlari tabriklayman. Mana shunday shirin baxtda turibsizlar. Hammani Alloh shunday to'ylarga nasib etsin. Quvondiqni ham, kelinni ham tabriklayman. Ilohim ukasining iziga ketma-ket ukachalar ham ulashaversin. Yana bir bor muborak bo'lsin. Ko'chamiz nomidan kichkinagina sovg'amiz